Mening ismim Chupa Chups. Juda shirinman, lekin tishlaringni dushman hisoblanaman. Tishingga yopishib olib, u yerda qurtlarni chaqiraman va tishingni qoraytirib qo'yaman. Meni yesang, ovqat yeging kelmay qoladi. Keyin o'smay kichkina bo'lib qolasan. Menda faqat shakar va kimyoviy bo'yoq bor. Vitamin umuman yo'q. Mening ismim esa Sosiska. Men go'shtga o'xshayman, lekin aslida unaqa emas. Kuch bermayman. Ichimda haqiqiy go'sht juda oz. Asosan qog'oz, yomon bo'yoq va tuzlar bor. Meni ko'p yesang, qorning og'rib, holsizlanib qolasan. Bo'ying o'smaydi. Mendan senga foydali vitamin chiqmaydi. Mening ismim Chips. Men juda mazaliman, lekin juda zararliman. Qorningni og'ritaman. Ichimda senga kerakli vitamin yo'q. Faqat yomon tuzma yog' bor. Tishingni qurtlataman. Tishlaring orasiga berkinib olib, ularni kasal qilaman. Meni yesang, ko'p kasal bo'lasan. Tez charchab qolasan. Meni yema, xo'pmi?